Bizning hayotimiz davomida qiladigan harakatlarimiz ko'pchiligi bizga baxtsizlik keltirarmish. Buni tushunadigan tilda irim deyish mumkin. Turfa olam hozir sizga barcha xalqlardan yig'ilgan baxtsizlik keltiruvchi harakatlar va irim qilinadigan ishlar to'g'risida ma'lumot beradi. Hech qachon oyoq kiyimini bir poyini o'zini kiyib yurmang. Mazkur irim qadimiy Angliyadan qolgan bo'lib, kishini erta yetim qolishida asosiy sabab qilib ko'rsatiladi. Hech qachon to'rt yo'l kesishgan joyga biror buyum tashlamang, hatto u axlat bo'lsa ham. Ushbu irim o'rta asrlarda fransuzlar tomonidan ko'p qo'llangan. Yo'llar kesishgan joyga axlat yoki biror buyum tashlagan kishi bu yo'ldan emas, umuman yo'lga qaytib chiqa olmaydi. Bu degani u kishining oxirgi yurishi demakdir. Hech qachon pichoqning o'zi bilan yemang. Pichoq nafaqat o'tkir tig'li qurol, balki Budda dinida insonni himoya qiladigan ruhlar jamlangan qurol ham sanalar ekan. Uni o'zidan sanchqi yordamida foydalanib, biror narsa iste'mol qilish kishini og'ir stress holatiga tushirib, yomon tushlar ko'rishiga sabab bo'lar ekan. Hech qachon uzoq safarga ketishdan oldin eshik oldida bir pas o'tirmasdan ketmang. Bu irim juda qadimiy bo'lib, uy farishtasi uzoqqa ketgan uy sohibini kelgunga qadar yig'lab, unga omonlik tilab kutib turar ekan. Agar xonadon sohibi eshik oldida o'tirib, keyin ketsa, farishta 7 marta uni aylanib, uni duo qilib qo'yar ekan. O'tirish farishta duosiga vaqt ajratish degan ekan. Hech qachon 40 yoshga to'lgan kunni, tug'ilgan kuningizni nishonlamang. Ushbu irim qadimiy yahudiylardan qolgan bo'lib, ular inson o'lgandan keyin qadimda 40 kungacha uni qayta tirilishini kutib, ochiqda qo'yishgan ekan. Tirilmagach keyin ko'mishgan. Hech qachon hech kimga soat sovg'a qilmang. Sovg'a ham olmang. Soat bilan bog'liq bu irim qadimiy Xitoydan kelib chiqqan va o'z isbotini ko'p bora topgan. Soat inson bilan vidolashuv va ayriliq ramzi sanaladi. Qadimiy Xitoyliklar dafn marosimiga kech qoladigan odamlarga kech qolmasligi uchun soat berishgan. Keyingi safar esa qandaydir tasodif bo'lib, o'sha odamni o'zini ko'mishgan. Hech qachon uy bo'sag'asida hech narsa olmang va bermang ham. Bo'sag'a qadimiy xetlardan qolgan irmga ko'ra ikki olamni ajratib turuvchi chegara hisoblanadi. Ostonada nimadir olish bo'sag'a tagidagi ruhlarni uyg'otib qo'yishi mumkin ekan. Bu esa eng dahshatli oqibatlarga olib kelarmish.